Hammaga bugun Telegram gruppa ochishni o'rgataman. Hozir Telegramga kiramiz. Kirgandan keyin hozir ko'rsataman. Mana uchta tugmaga bosamiz. Keyin yana mana bu yangi guruh deganni bosamiz. Keyin odam qo'shaveramiz. Mana qo'shgandan keyin guruh nomini yozasiz. Men o'zim yozib tashladim. Bo'ldi. Endi bo'ldi. Bugungi videomiz tamom. Like va obuna bo'lish esdan chiqmasin.